Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Bugun 28-dekabr 2020 yil. O'tgan darsda suv haqida suhbat yuritgandik. Eng yaxshi suv Ibn Sino bo'yicha Nil daryosini suvi haqida aytilgandi. Undan keyin Furot daryosini suvi unga o'xshash deyilgandi va Zamzam suvi haqida ajoyib ma'lumotlar keltirildi. Shuningdek, eng yaxshi suv oqar suv ekanligi, yomg'ir suvi ham yaxshi ekanligi, suvda ajoyib Allohning ne'mati ekanligini aytib o'tdik. Bugungi darsimizni mash rus tilida babu dukkaklilar, dukkakdoshlarga tegishli bo'lgan mosh, nuxat kabi mahsulotlarni so'z yuritib boshlaymiz. Bu dukkaklilar tabiati sovuq va xul hisoblanadi. Ularning mizoji ijobiy ta'sir qiladi insonga. Yo'talda yordam beradi. Yo'talni ketkizishda ular eng yaxshi mahsulotlardan hisoblanadi deyilgan. Darhaqiqat, oziqaviyligi jihatdan ham izoh uchun aytamizki, biz taomnomamizda mana shu mosh nuxatlarni qo'llaymiz. Aniqlanganki, ularda o'sha oqsil miqdori, aminokislotalar, vitaminlar, mikroelementlarga boy, yetarlicha to'yimli mahsulot. Endi ba'zi bemorlarda o'sha allergiya qo'zaydigan bemorlarga tavsiya qilinmasa-da, demak, taom ratsionimizga qo'shgan afzal, mana insonning mizojiga ijobiy ta'sir qiladi deyilgan. Demak, xul va quruq mizojli deyilgan. Keyingi mahsulot bu malvard. Arabiyada kelgan rozovaya vada rus tilida, o'zbek tilida bu atirgulning suvi, gulob ham deyiladi. Gulob Nisibisa degan joyning gulobi sovuq hisoblanadi deyilgan. Ushbu manzil makonda yana bir qarab ko'rish kerak ekan, qayer bunaqa nomlangan Nisibisa. Nisibis. U gulob yurakning tez urishida yordam beradi va bosh og'rig'ida yengillik beradi. Mana ikkita uning ishlatish nuqtasi. Yurak tez urganda yordam beradi va bosh og'riqlarda yordam berar ekan. 10 drahmga teng bo'lgan suvni yetarliki, demak, butun bir kiyimlarga purkalsa. Demak, kiyimlarga purkaladi. Drahm bu o'sha 3,5 gramga teng bo'lgan qadimiy tangalar miqdori, o'shanga teng bo'lgan. Demak, 35 grammi butun bir kiyim kechaklarni purkashga yetarli ekan. Biroq u agar boshga purkalsa, sochlarni tezroq oqarishiga, oq tushishiga sababchi bo'ladi degan. Shunday deyilgan ekan, demak, bu gulobni sochlarga surish, purkash tavsiya etilmaydi desak bo'ladi. Kiyimlarga purkalsa, ajoyib hidi insonni o'sha yurak tez urishini pasaytiradi, bosh og'riqlarni ketkazadi. Demak, buning hidi ajoyib bo'lish kerak. Biz oldin ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mana shunaqa xushbo'yliklarni yaxshi ko'rganliklari haqida aytib o'tgan edik dedi muallif va gulob haqidagi ma'lumotni shu bilan yakunlaganlar. Albatta, mana shu aromaterapiya degan narsa bor, izoh uchun aytamiz. Barcha mushkambarlar, mana shu yoqimli hidlar bilan ham davolash usullari mavjud. Hozirda mana turli usullar bor. Mana shu gulobni o'zidan ham
atirgulni suvi gidrolat holatida turli demak mamlakatlarda ishlab chiqariladi. Uni bug' yordamida eng mashhur o'sha Damashq navidan olingan o'sha atirgulni turidan hozir hattoki Italiya uskunalarida ham ishlab chiqarilar ekan. U barcha o'zidagi o'sha ingredientlarni saqlab qolib, zardobi inson terisi uchun juda ijobiy tabiiy ta'sir qiluvchi hisoblanadi. Terini namlantirib, ajinlarga, toshmalarga qarshi kurashadi deyilgan. Ko'z charchog'ini ketkazish uchun 1-2 tomchi tomiziladi. Milk shamollaganda, anginada atir o'sha atirgulni suvi iliq holatda og'iz bo'shlig'i tomoq chayiladi. Aytganimizdek, yurak ritmini me'yorlashtirish uchun bir osh qoshiqdan 3 mahal ichilar ekan. Mana shunday, demak, mahsulotlardan hisoblanadi. Demak, buni Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinganki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar, erlarga munosib xushbo'y shunday narsaki, isi o'tkir va ma'lum bo'lib, o'zi maxfiy bo'lsin. Masalan, gulob kabi narsalar ayollarga munosib xushbo'y shuki, rangi ma'lum, isi maxfiy bo'lsin. Masalan, za'faron va xino kabi narsalar deyilgan ekan. Bu shu yerda atirgul suvi gulob kelgani uchun ushbu ma'lumotni keltirdik. Umuman uning xususiyatlari yana ham keng, tabobatda keng qo'llaniladi. Gulob ham bu haqda yana qo'shimcha ma'lumotlar qo'yishga harakat qilamiz. İnşallah. Keyingi mahsulot bu arabiyada mahmuda deb kelingan. O'zbek tilida qo'y pechak, bizda chirmovoq ham deyishadi, pechak ham deyiladi. Arabiyada yana lablob degan so'z bor, aynan shu qo'y pechakka pechakka aytiladi. Lablob bilan mahmudani bitta narsa ekanmi degan fikr bor, ammo bular bu yerda lablob keltirilmagan, mahmuda nomi keltirilgan. Buni ham izlab ko'rishga harakat qilamiz. Muhimi bu pechak, o'sha qo'y pechak mizoji issiq va quruq 3-chi darajaga kiradi. U safroning yurishini ta'minlaydi. Ya'ni shunga sabab bo'ladi, safroni haydaydi. U 30 va yoki 40 yil davomida o'z xususiyatini saqlab qolar ekan. Mana, demak, pechak haqida shu ma'lumotlar bo'ldi. Bildikki, uning tabiati issiq va quruq 3-chi darajada, yuqori darajada safroni haydovchi va xususiyati uzoq muddat saqlanadi. Shu jihatdan tabobatda ham mana shu xususiyatlari asosida qo'llaniladi. Keyingi mahsulot bu marjon, koral, marjon deb o'tgan darsda ham aytib o'tdik. Alloh taoloning oyatini ham keltirgan edik. Lu'lu, jemchuk, marvarid dur haqida suhbat qilganimizda shu vaqtda gapirgan edik. Ya'ni u bir hayvon, jonzotni suv tagida o'sha sadaqa o'xshagan og'zidan shunday bir to'rda ilashgan kichik suv hayvonlarini yelimga o'xshagan shildig'i bilan o'rab olib, oxir oqibat keyin shunaqa bir durga o'xshagan narsa hosil qiladi. Marjonda koral ham mana deyildi. Mana shunaqa bir mahsulot. Alloh taolo ushbu marjonni qizil deydi. U sovuq va quruq. U kuchli ta'sir qiladi, yurakka ta'sir qiladi. Yurakni urishini yaxshilaydi, yordam beradi, yellarni, gazlarni ketkizadi deyilgan. Imom Suyuti shu ma'lumotlarni keltirganlar. Tarjimon bu yerda ushbu kitobni rus tiliga tarjima qilingan muallifni o'zi keltirilmagan, lekin Dilya nashriyotining Raimov familiyasidagi kishi ushbu nashriyotga rahbar ekan. IS xat yozganmiz. Ushbu kitobni tarjima qilishdan ruxsat so'rashga harakat qilib bir necha bor xat yo'lladik o'zlarining saytida ko'rsatilgan pochta orqali, ammo javob kelmadi.
va biz audio tarjima qilishni boshladik. Allohdan madad so'ragan holatda Alloh rozi bo'lsin bu kishidan ham. Tarjimonning o'zi ko'rsatilmagani ajib. Demak, bir qancha tarjimonlar ishtirokida bo'lgan bo'lishi mumkin. Shu muallif, ya'ni muallifning rus tiliga tarjima qilingan, demak, tarjimonning o'zi izoh keltirgan ushbu marjonni, demak, shu holatiga Qur'oni Karimdagi matnga ko'ra to'g'ridan to'g'ri uni ushbu marjonni qizil deyilmagan. Biroq bu marjon tarkibi jihatdan rubin, yaxintga o'xshatilgan, u qizil rangdadir. Va ular o'sha xuddi qizil rangi xuddi yoqut va marjonga o'xsharlar deb Ar-Rahman surasining 55-chi suraning 58-chi oyatini misol keltirmoqdalar. O'sha jannatiylarning jufti halollikka tayyorlab qo'yilgan hurlar haqida, ularning beg'uborlikda, go'zallikda xuddi yoqut va marjonga o'xshashligini nazarda tutilmoqda. O'sha birga kelgani uchun, u qizil rangda bo'lgani uchun mana shundan olingan bo'lsa kerak deydilar. Imom Suyuti mana shuni nazarda tutgan bo'lsa kerak dedi. Vallohu a'lam deganlar. Bu haqda dur haqida, xususiyatlari haqida gapirib o'tgan edik. Bu marjonga ham xuddi shu xususiyatlar unga xos bo'lishi kerak. Keyingi mahsulotga o'tamiz. Bu marzanjush, sladkiy mayoran. Bu mayoran tog' rayhoni hisoblanadi. Tog' rayhoni mizoji issiq va quruqdir. U miyadagi tiqilmalarni ochadi. Tiqilmalardan tozalaydi miyani va turli shamollashlarni ketkizadi. Ayniqsa nafas yo'llarini shamollashlarini. Anas radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni aytdilarki, sizlar ushbu tog' rayhonini qo'llashliklaringiz mumkin. Zero u hid bilishning yo'qolishida eng yaxshi vositadir deganlar. Mana shu iboralar bilan muallif Imom Suyuti rahimahulloh ushbu tog' rayhoni haqida so'zlarini yakunlaganlar. Muhimi mana bu yerda bildikki, hid bilish xususiyat insonda yo'qolganda mana ushbu tog' rayhoni eng yaxshi vosita ekan. O'shani keltirish uchun hid bilish qachon yo'qoladi deilganda, hozir birinchi o'rinda koronavirus insonni xayoliga keldi. Unga xos, aslida faqat unga xos spetsifik belgi bo'lmasa-da, boshqa virusli kasalliklardan ko'ra ushbu koronavirusda ko'plab bemorlarda shu belgi kuzatilgani uchun esladik. Bu o'sha nervlarning jarohatlanishi tufayli deb aytildi va u keyinchalik yana tiklanadi. Demak, mana tog' rayhoni bunda yordam berishi mumkin ekan. Keyingi mahsulot bu misk, muskus rus tilida mushk ham deydi, mushkambar deb. Ushbu mahsulotni muallif keltirar ekan Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi 83-chi sura, ya'ni Mutaffifun surasining 26-chi oyatidan keltiradilar va ularni sharobning xotimasi miskdandir. Mana shu bilan ular, demak, ta'minlanadi jannat ahlini aytmoqda. Mana shu oyatning qismi keltirilgan bu yerda. Будут поить их напитком выдержанным, мускусом запечатанным. Ya'ni xotima qilib yopilgan, запечатанный, ya'ni ochilmagan, hech kim tegmagan. Uni birinchi bo'lib o'sha jannat ahli o'zi ochadi. Odatda bir idishda bir kishi ishlatilgan idishni ikkinchi kishi uncha xush ko'rmaydi. Birinchi bo'lib o'zim ochsam, o'zim ishlatsam deydi. Jannat ahliga mana shunday imkoniyat beriladiki, o'zi bir mushk, misk bo'lgan
o'sha sharobning xotimasini ochilmagan holatda o'sha miskdan bo'lgan xotimani ochadi o'zi. Bu yerda izoh uchun keltiramizki, abrorlar haqida so'z yuritilgan edi shu oyatda. Ularga mana shunday miskdan bo'lgan sharob beriladi yopiq holatda, o'zlari birinchi ochadi. Undan so'ng keyingi oyatlarda bunga o'sha miskdan bo'lgan sharobga tasnim qo'shiladi. Shunday bir aralashma qo'shiladi va bu muqarrab bandalar uchun jannat ahlining yana ham yuqori oliy darajadagi mahsuloti, yuqori oliy darajadagi jannat egalariga taqdim qilinadi. Subhanalloh. Alloh har narsaga qodir, o'ta rahim zot. Barchamizga mana shu abrorlardan va muqarrab bandalardan bo'lmoqlik nasib aylasin va ushbu miskdan bo'lgan sharob va unga tasnim qo'shilgan muqarrab bandalar uchun taqdim qilinadigan sharoblarni ichmoqlik nasib aylasin. Demak, muskus, ya'ni ushbu mushk yoki misk desak ham bo'ladi arabiyada, issiq va quruq mizojlidir. U yurakni mustahkamlaydi. Misk barcha xushbo'ylik vositalarning ichida eng bir barakali, eng yaxshisidir demoqda. U sovuq mizojli insonlar uchun juda yaxshi keladi, juda ma'qul, yaxshi ta'sir qiladi. Sovuq mizojli insonlar uchun misk foydalidir. U ichki a'zolarni ham mustahkamlaydi. Agar uni demak ichimliklarga qo'shib qabul qilinsa, agar uni hidlansa, u demak turli xushdan ketish, kuchli yurak urishida juda ajoyib yordam beradi. Misk turli gaz, yil hosil bo'lishini ketkizadi. Turli xil zaharlarni ham ketkizadi. Zaharlarga qarshi ekan misk, ushbu mushk. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aynan mana shu xushbo'ylik vositalaridan foydalanganlar. Oyisha radhiyallohu anha shuningdek u bilan u zotning ihromga kirishlaridan oldin hamda keyin o'sha bilan xonani xushbo'ylantirardilar deydilar. Demak, xonani xushbo'ylantirish ayol kishi tomonidan qilinsa, erkak kishiga juda yoqadi. Albatta, shu xonadon chiroyli, yoqimli hid bo'lsa, insonni ko'ngli yana ko'tariladi. Izoh uchun aytmoqdaman. Agar bir yoqimsiz hidlar bo'lsa, albatta insonni ko'ngli ranjishi mumkin. Abu Said xabar beradilar keyingi navbatdagi hadisda. Ushbu hadis ishonchli emas deyilgan. Misk barcha parfyumeriya, ya'ni xushbo'yliklar vositalarini ichida eng yaxshisidir deyilgan. Ushbu hadisni Imom Muslim keltirgan deydi. Lekin mana Imom Suyuti rahimahulloh ushbu hadisning ishonchli emasligini ta'kidlamoqdalar. Garchand Imom Muslimdan hadis kelgan bo'lsa-da, o'zlarini demak mana shu hadislarning ishonchli emaslik borasida ham yetarlicha ilmlari borligidan ko'rsatildi. Bu narsa shundan dalolat qiladi deb o'ylayman. Agar ayollar oy kuni tugatilganda uni ishlatishsa, o'sha qon chiqishlarining asoratlaridan qutuladilar, o'shalarni ketkizadi. Demak, ayollarga hayz ko'rishni tugashida ishlatish tavsiya qilinar ekan. O'sha qonning asoratlari, ya'ni bir yoqimsiz hidlari bo'lsin va boshqa qoldiqlari bo'lsin, o'shalarni ketkizishda demak juda asqotar ekan. Aytishadiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu xushbo'y vositasini juma kunlari demak o'zlariga so'rardilar va aytardilarki, uni har juma g'usl qilgandan so'ng
iliq suv bilan g'usl qilgandan so'ng o'zingizga qo'llaringizlar ishlatingizlar, suringizlar deganlar. Demek mana juma kuni biz jamoat juma namoziga chiqar ekanmiz, g'usl qilib mana shu xushbo'yliklar bilan misk bilan demak xushbo'ylansak juda yaxshi bo'lar ekan. Atrofimizdagilarni ham ko'ngli ko'tariladi, yomon hidlardan uzoq bo'lamiz. Farishtalarga ham yoqimli. Demek muskusda bir element bor, bir unsur bor ki u havoni strukturasini, tuzilishini yaxshilaydi deyilgan, tozalaydi. Ayniqsa vabo epidemiyasi davrida deyilgan. Mana qarang, demek bu miskning, mushkning ta'siri hattoki yuqumli infeksion omillarga ham ta'sir qilar ekan. Demek biz har qanday viruslarda mana bilamizki, oddiy gripp viruslarida biz isiriq tutatamiz. O'sha tutuni o'sha viruslarni nobud qiladi. Demek mana shu xushbo'yliklar ham misk ham ta'sir qiladi deb o'ylayman va mana vabo turli xil epidemiyalarda qo'llangan. Demek hozirgi mana hamma dong urib vahima qilib koronavirus haqida so'z yuritmoqda. Ommaviy axborot vositalari yana qayta boshqa davlatlarda mutatsiyaga uchragan yangi turlari ko'paymoqda. Butun dunyoni emlash lozim deb turli narsalar o'ylab topmoqda. Lekin mana tabiiy yo'l bilan havoni mana shunday misk bilan, mushk bilan demak xushbo'ylantirsak, inshaalloh hech qanaqa virus, koronavirus ham uyimizga kirib kelmaydi. Miskni qo'llash tibbiy maqsadlarda haloldir, ruxsat berilgandir deb Imom Suyuti keltirmoqdalar. Ya'ni uni demak haromligiga biron bir fikr mulohaza ham yo'q edi, lekin shunday bo'lsa-da uni halol ekanligini aytilmoqda. Misk mana davomida bilamiz nima uchun halol ekanligini. Misk odatda yovvoyi hayvonlarning bezlaridan olinadi deyilgan. Mana kiyik haqida oldingi darslarda ham aytuvdik bu haqda. Mana shu bezdan olinishi haqida. Mana shu nuqtai nazardan kimdir aytishi mumkin, axir bu yovvoyi hayvon. Endi garchand bu yerda o'txo'r hayvon, alin, kiyik. Lekin boshqa hayvonlardan ham olinishi mumkin. Mana biz kashalot haqida aytdik, u ham sut emizuvchi. Endi boshqa hayvonlardan olinsa-da, yovvoyi bo'lgan o'zi harom bo'lishi mumkin bo'lganlardan ham olinishi mumkindir balki. Mana davomida aytyapti, ikkita tishi qayrilgan. Ya'ni bu shunchaki oddiy bilgan, biz bilgan kiyik emas, uning tishlari qayrilgan, ikkita xuddi itning o'sha qoziq tishlariga o'xshaganday, xuddi shoxga o'xshaydi deyilgan. Balki mana shu jihatidan uni yovvoyi bir o'shanaqa yovvoyi harom bo'lgan hayvon deb qaralgan taqdirda ham uning bezlaridan olinadigan misk demak halol ekanligi keltirilmoqda. Har qalay bu baribir kiyikka o'xshash deyilmoqda mana. Kiyikka o'xshash bir bug'uga o'xshashdir. Shunaqa o'sha paytdagi bir hayvondir. Hozircha eslolmadim o'zimizda qaysi hayvon, qaysi bu kiyikka o'xshash hayvonligini. Uni ikkita tishi shunaqangi uzun shoxga o'xshagan bo'lsa. Mana oldingi darslarda ham aytuvdik, zebraning bir turi, o'sha yovvoyi eshak degan turi, olti oq qashqasi bo'lgan turi hozirda yo'q bo'lib ketgan. O'sha sahobalar davrida u ovlangan va iste'mol qilingan, halol bo'lgan. Ammo u yerda keltirilayotgan yovvoyi eshak halol bo'lsa-da, hozirgi eshaklar esa halol emas deyishadi ulamolar. Xuddi shunday bu hayvon ham balki qachonlardir bo'lib, keyin yo'q bo'lgandir. Eng yaxshi misk bu Xuroson yurtlaridagi kiyikdan olinadigan misk deyilgan. Demak, bizning yurtlarda bu kiyiklar bo'lgan. Zaparklarda qolmagan bo'lsa. Undan keyingisi Xitoyda yashashadi, undan keyingisi Hindistonda. Demak, hozirda ham demak bo'lishi mumkin bo'lgan bu hayvonlar
Hozirgi kiyiklardan ham olish mumkin ushbu miskni. Demak, mana shu mahsulot haqida bir fikr mulohazalarimizni bildirdik. Mana shuncha mahsulotni ko'ribmiz. Keyingi mahsulot bu mishmish, abrikosi, urik, zardoli haqida. Darsni shurda yakunlaymizmikan yoki keyingisidan yakunlaymizmi? Yarım soatga yaqinlashmoqda darsimiz. Agar darslar uzun bo'lmasin, qisqa bo'lsin degan fikr bo'lsa, takliflar beringizlar, darslarni qisqaroq qilamiz. Shunda insonlarga malol kelmaydi, qiyinchilik bo'lmaydi. Mayli, shu yerda to'xtaylik. Keyingi darsda davom etamiz. Undan keyin mastika o'simligining yelimi haqida suhbat yuritamiz. Tuz haqida suhbat yuritamiz. Qiziq mavzu bo'ladi inshaalloh. Alloh taolo xayrli qilsin. Shifo talabidagilarga shifoi komil ato aylasin. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohdan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.